Men uni oldinroq ham tanirdim. Uni tungi klubda birinchi marta uchratganimda o'zimni juda ham odobli tutdim. Men undan birga suhbatlashishni so'radim va biz shunchaki suhbatlasha boshladik. U juda go'zal qiz edi va men uni sevib qolgandim. Konor Makgregor. UFC tarixida bir vaqtning o'zida ikkita vazn toifasida chempionlikni qo'lga kiritgan, millionlab muxlislarga ega bo'lgan va UFC promotionga millionlab dollarlarni olib kelgan jangchi Konor Makgregor muvaffaqiyatlarining asosiy sababchilaridan biri uni doimo qo'llab-quvvatlab kelgan, imkonsiz ishlarni bajara olishiga ishontirgan inson. Konorning rafiqasi Di Devlin sanaladi. Assalomu alaykum do'stlar, e'tiboringiz markazida yana o'zining sport olamidagi bir-biridan qiziqarli, siz bilmagan ma'lumotlari bilan Sport Plus kanali. Videomiz sarlohasidan ma'lum bo'lganidek, bugungi sondagi roligimiz Konor Makgregor va uning rafiqasi Di Devlin munosabatlarining qanday boshlanganligi va ularning oilasi haqida bo'ladi. Do'stlar, agar siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Siz uchun bor yo'q 3 sekund vaqt oladigan bu ish biz uchun juda ham muhim va katta motivatsiya bo'lardi. Irlandiya faxri Konor Makgregor 1988 yilning 14 iyul sanasida Irlandiyaning Dublin shahrida tavallud topgan va xuddi mana shu yerda u MMA'ga mehr qo'ydi. Buni qarangki, Dublindan uncha uzoq bo'lmagan Walkinstown shaharchasida 1987 yilning 9 avgust kuni Di Devlin ismli qizaloq dunyoga kelgan edi. Bu qiz ham xuddi Konorga o'xshab o'z kelajagini ta'limda ko'ra olmadi va 15 yoshida o'qishni tashladi. Ota-onasining urinishlariga qaramasdan o'z kelajagi uchun boshqa rejalar tuza boshladi. 2008 yil Konor hali o'z orzulari ortidan quvib yurgan paytlar Devlinni Dublindagi klubda tungi klubda uchratib qoladi va birinchi bor u bilan birga suhbatlashadi. Bu esa sevgi tarixining boshlanishi edi. UFC Fighter VIP jurnaliga shunday intervyu bergan. Uning gaplari: "Men u bilan suhbatlashishni so'radim va biz shunchaki suhbatlasha boshladik. U go'zal qiz edi. Menga esa bunday qizlar yoqadi." Xuddi mana shu kecha haqida Di Devlin ham gapirgan. Devlinning gaplari: "Bu bola juda quvnoq edi. U meni ha deb quvontirar va kuldirardi." Bu so'zlardan ma'lum bo'ladiki, Di Devlin ham xuddi mana shu kechada Konorni yoqtirib qolgan edi. Konor jangchi sifatida mashg'ulotlarni boshlagandan so'ng o'zining oldingi ishi kavsharlovchilikni tashlashga majbur bo'ladi, chunki unga mashg'ulotlarda ishtirok etish uchun vaqt kerak edi. Ishonasizmi yo'qmi azizlar, o'sha paytlarda Devlin Konorning mashg'ulotlari uchun iqtisodiy jihatdan Konorga yordam bergan. Bu qiz ko'p pul topmas edi, ammo mana shu topgan kam pullari ham Konorni muvaffaqiyat sari yetaklashga yetarli bo'ldi. 2013 yil aprel Konor Makgregor UFC'da jang o'tkazdi va kechaning eng yaxshi jangchisi bo'ldi. Di Devlin o'shanda ham u bilan birga edi. Dining o'shanda aytgan gaplari: "Men u bilan qachon uchrashsam, u mashq qilayotgan bo'ladi. Men uning sadoqatini juda ham qadrlayman." Xuddi mana shu paytda Konor ham Di haqida gapirdi. "Men o'z oilamning va dining iqtisodiy xavfsizligini ta'minlash uchun buni qilyapman. Bir kun kelib dunyo tashvishlarini unutib, Di Devlin bilan birga sohilda dam olishni istayman. Mana nega men bu yerdaman. Bolalarim bo'lguniga qadar o'zimni iqtisodiy jihatdan ta'minlashim kerak. Buning uchun nima kerak bo'lsa, barchasini qilaman." 2015 yil may, Konor Makgregor Chad Mendesga qarshi UFC yengil vazn chempionligi uchun jangi. Jangdan oldin Konor yana Di haqida gapirdi. "Sevgilim eng boshidan to hozirgacha shu yerda men bilan. U menga bu karyerani tiklashimda juda katta yordam berdi. Agar bularning barchasi unga atalgan bo'lmasa, men ehtimol bugun bu yerda turmagan bo'lardim." Xuddi mana shu kuni Konor Makgregor Devlinga atalgan g'alabaga va UFC chempionligiga erishdi. 2016 yil mart Konor Makgregor Nate Diazga qarshi. Bu jangda Konor birinchi bor mag'lubiyatga uchradi va shok holatiga tushib qoldi. Uni yana birinchi bo'lib qo'llagan inson uning rafiqasi Devlin bo'ldi. U Konorga barchasi joyida ekanligini qayta-qayta ta'kidlardi. 2016 yilning noyabr oyi Konor Di homilador ekanligini ma'lum qildi va yaqin orada ota bo'lishini ta'kidladi. 2017 yilning may oyida Di Konorga o'g'il farzand hadya etdi.
Conor ota bo'ldi. 2018-yilning 14-iyul oyida Dee Devlin o'zining Instagram sahifasida ular ikkinchi farzandini kutayotganligini ma'lum qildi. Garchi Conor McGregor 2018-yilning oktyabr oyida Habib Nurmagomedovga imkoniyatni boy berib qo'ygan bo'lsa-da, 2019-yilning yanvar oyida tug'ilgan kichkintoy qizcha bu mag'lubiyatni o'z soyasida qoldirdi va Conor hayotiga yana quvonch olib kirdi. Yevropa madaniyatida o'sgan kamdan-kam mashhur sportchilarda o'z yoriga sadoqat kuzatiladi. Garchi siz Conor McGregorni yoqtirmassiz, ammo mana shunday sadoqatli mega yulduzlardan biri bu. Aynan. Conor McGregor sanaladi.